Koronavirus dunyo ahlini sarosimaga solgan ushbu ko'rinmas ofat bizning mamlakatimizni ham chetlab o'tmadi. Bugun butun dunyo nigohi ilk marotaba Xitoyning Uxan shahrida aniqlangan va virus o'chog'i sanalgan ushbu hududdan dunyoning boshqa davlatlariga ham tarqalib, ko'pchilikni o'z domiga tortishga ham ulgurgan mazkur virusga qarshi kurashishga qaratilgan. Xususan diyorimizda ham COVID-19 deb nomlangan virusga qarshi kurashish mamlakatimiz hududida keng tarqalib ketishining oldini olish. Eng muhimi muhtaram prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, fuqarolarimizni nobud qilmasdan bu vaziyatdan chiqib ketish uchun barcha choralar ko'rilgan. Nafaqat xorijiy mamlakatlar, balki poytaxtimiz bilan ham vaqtincha kirish chiqish taqiqlandi. Navbatdagi tadbir ham viloyat ichki ishlar boshqarmasi tashabbusi bilan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda viloyat sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi hamkorligida Samarqand Navoiy muntazam nazorat postida viloyatimiz hududiga kirib kelayotgan va Navoiy hududidan o'tayotgan avtomashinalar dezinfeksiya qilindi. Har bir haydovchi va yo'lovchiga tibbiy niqoblarsiz, shaxsiy gigiyenik vositalarsiz ko'chada harakatlanmaslik, ehtiyoj bo'lmaganda jamoat joylariga chiqmasdan uyda qolish, ko'cha-ko'ydan ovqatlanmaslik, qo'llarni doimiy sovunlab yuvish, yo'lda ketayotgan paytda ham tibbiy tozalovchi vositalardan foydalanib qo'llarni tozalab yurish tushuntirildi. Haydovchilarga ham nafaqat o'zlari, balki avtomashinasini ham tez-tez dezinfeksiya qilib turish uqtirildi. Niqobsiz yo'lga chiqqan fuqarolar ogohlantirilib, ularga tibbiy niqoblar tarqatildi. Navoiy viloyati Samarqand muntazam YPX maskanida karantin munosabati bilan uzoq viloyatdan keladigan avtomashina haydovchilar to'xtatilib, ularga o'sha tushuntirilyapti karantin munosabati. Keyin har bir haydovchiga va o'sha haydovchining yo'lovchilariga o'sha niqoblarni taqish bo'yicha profilaktik ishlar olib boramiz. Haydovchilarga va yo'lovchilarga ta'kidlab o'tyapmiz. Har bir haydovchi ketayotgan paytda mana transport vositasini boshqarish davomida va yo'lovchilarga o'sha niqob taqishi bo'yicha profilaktik tadbirlar amalga oshirilib, hammasiga aytilib o'tilyapti. Shu o'rinda ta'kidlash lozimki, mamlakatimizda e'lon qilingan karantin davrida Toshkent viloyatiga kirish va chiqish taqiqlanadi. Viloyatlararo sayru sayohat, mehmondorchiliklar ham to'xtatiladi. Koronavirusga qarshi eng samarali kurash bu har bir fuqaro o'z oilasi bilan o'z uyida qolishi va shaxsiy gigiyena qoidalariga amal qilishidir. Bugun xalqimiz koronavirus infeksiyasi qanday infeksiya? Uning yuqish yo'llari qanday? Ushbu virusdan himoyalanish choralari nimalardan iborat? Xullas, yetarlicha tushunchaga ega. Eng asosiysi, mazkur infeksiya mamlakatimizga kirib kelgan ilk kunlardagi xavotir va tahlika bugun ancha yo'qolgan. Hamjihatlik, tozalikka rioya qilish, shifokorlar tavsiyalariga befarq bo'lmaslik, asosiysi bemaqsad jamoat joylariga chiqmasdan uyda qolish, mehmondorchiliklarni vaqtincha to'xtatish, ko'chaga chiqqanda niqob taqish koronavirus infeksiyasiga qarshi eng samarali qurol ekanligini anglab yetmoqda. Dar haqiqat, bugun tibbiyot xodimlaridan tortib, ichki ishlar organlari xodimlarigacha barcha birdek koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashga kuchini safarbar etgan, o'z oromidan kechib, sizning salomatligingiz uchun qayg'urayotgan ekan, siz uyda qolib, karantin qoidalariga amal qilgan holda, o'zingiz va yaqinlaringizning salomatligiga befarq bo'lmang. Unutmang, bu ko'rinmas ofat tezda chekinishi o'zimizning qo'limizda.